Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Farg'ona davlat universitetini Farg'ona tumanidagi Do'stlik o'quv poligonidamiz. Bu o'quv poligonida demak bog'dorchilik, biogommiz, aytaylik o'sha tuproqshunoslik bo'yicha talabalarimiz ilmiy ishlarini olib borishadi. Dala o'quv laboratoriya, ilmiy laboratoriya, dala amaliyotlar to'liq shu yerda o'tadi. Shu bilan birgalikda bir dunyoning 7 mo'jizasidan bittasi hisoblangan asalarichilikni rivojlantirish bo'yicha qator tajriba, ilmiy ishlar olib boryapmiz. Innovatsion loyihalarimiz ham bor. Hozir meni oldimda Zootexnika fakultetini, ya'ni asalarichilik yo'nalishi bo'yicha katta o'qituvchi Rahimjon aka turdilar. Rahimjon aka, mana Germaniyadan olib keldik. Zotli ona asalarini olib keldik. Bu ham valyutaga sotilar ekan. Umuman o'zimizdagi mana yetishtirilayotgan asal bu yil qancha daromad qildik? Mana qish sharoitida umuman qishga tayyorgarlik, yemishini berish masalasi, unga qarov masalasi to'g'risida ozgina shu talabalarimizga tushuncha bersangiz, marhamat. Biz mana domla asalarichilik yo'nalishini amaliy mashg'ulotlarda bevosita talabalar bilan birgalikda o'zi bajarib o'tkazish uchun biz qo'ygan talabimizni bajarib berdingiz. Avvalo minnatdormiz. Biz mana shu yerga 10 ta qutida boshida boshlashda o'zingiz xabaringiz bor, asalari oilasi olib kelgan bo'lsak, kuz avgustda boshlagan. Avgust oyida. Mana 1 yil o'tib, hozirgi kunda 20 ta qutida bo'ldi. Bu degani 40 ta asalari oilasi. 40 ta asalari oilasiga oilasi bo'ldi. Bevosita talabalarimiz yil davomida o'rganishib, qanaqa bo'ladi, nima bo'ladi, qanaqa qilib ko'paytirish kerak, qanaqa qilib onani chiqarish kerak, qanaqa kasalliklar bo'lyapti, hammasini o'rganib, o'zlari amaliy bajar. Qolaversa bundan tashqari mana o'zingizning xabaringiz bor, bugungi yilda yaqin 12-14 million so'mlik biz mahsulot yetkazib, o'zimizni bevosita o'zimizning universitetimizda talabalarni, ustozlarni hammasiga olib bordik, yetkazib arzon narxda sotdik, o'zimiz yetkazgan mahsulot.